أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sure İsra 111 ayet Mekke'de nazil bolgan nahayeti şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Allah barcha nuqsondan pokdir. U Muhammed alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandasini, ya'ni Muhammed alayhissalomni bir kechida Masjidi Haramdan atrofini barkatlik qilgan Masjidi Aqsoga elib keldi. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir. Hammani ko'rib turg'uchidir. Musaga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni İsroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini homi, ya'ni parvardigor qilib olmanglar dedik. Biz Nuh bilan birga kemiga tushirganlarning avlodlari. Ajdodinglarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Allohning ne'matiga shukr qilinglar. Nuh haqiqatan ko'p shukr qilg'uchi banda edi. İsroil avlodiga kitobda, ya'ni Tavratda Falastin zaminida cho'qim 2 qatim buzg'unchilik qilisizlar va zulm qilish bilan Allah cheklagan ishlarni qilish bilan to'limu haddinglardan eshib ketsizlar deb vahiy qildik. Birinchi qatimlik buzg'unchilikning jazosi va'da qilingan vaqt kelganda sizlarni jazolash uchun sizlarga kuchlik bandalarimizni avatdik. Ular sizlarni o'ltirish, bulang-talang qilish uchun uylarni oqtirdi. Sizlarga dushmanni musallat qilish cho'qim ishga oshadigan va'da edi. Ondan, ya'ni tavba qilganlardan keyin sizlarning ulardan ustunliklarni asliga keltirdik. Ya'ni dushmanlarni halok qildik. Sizlarni uning ustidan g'olib qildik. Sizlarga nurg'un mol va avlodlar ato qildik. Soninglarni ko'p qildik. Ey İsroil avlodi, agar yaxshilik qilsanglar, yaxshilikinglar o'zinglar uchundir. Yomonlik qilsanglarmi, o'zinglar uchundir. Ikkinchi qatimlik buzg'unchilik jazosining va'da qilingan vaqti kelganda dushmanlarning xor qilishi bilan yuzinglarda qayg'uning alomatlari ko'rilishi uchun ularning Baytul Muqaddasga dastlabki qitimda kirganda kirib uni xarob qilishi uchun, ishg'ol qilinganligi yerni vayron qilishi uchun ularni biz avatdik. Agar tavba qilsanglar, Parvardigoringlarning sizlarga rahim qilishi muhaqqaq yaqindir. Agar sizlar qaytsanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytimiz, ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Biz jahannamni kofirlar uchun zindon qildik. Bu Qur'on haqiqatan eng to'g'ri yo'lga boshlaydi. Yaxshi ishlarni qiladigan mu'minlarga ularning cho'ng mukofotga erishadiganligi bilan xush xabar berdi. Ya'ni mu'minlarga xush xabar berdi-ki, oxiratga ishonmaydiganlarga qattiq azob tayyorladik. Inson o'ziga va bola-chaqalarga xayrlik duo qilgandek, ochchiqi kelganda badduo qiladi. İnson oldirang'idir. Kechi bilan kunduzni, kamoli qudratimizni ko'rsatadigan 2 alomat qildik. Kechining alomatini ko'tirib etdik. Parvardigoringlarning fazilini
talab qilishinglar, ya'ni turmush lozimatliklarini tepish yo'lida sayi harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almishishi orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqliq qildik. Dinni va dunyoviy ishlarning hammasini tafsili bayon qildik. Har bir insonning amalini uning bo'yniga esib qo'yamiz. Ya'ni insonning qilgan har qanday amali xuddi bo'yinchoq bo'ynidan ayrilmaganidek uningdan hargiz ayrilmaydi. Shuningga yarasha jazo beriladi. Qiyomat kuni uning nomi amalini ko'rsatamiz. U uni ochiq ko'rdi. Uningga nomi amalingni o'qig'in. Bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya deyiladi. Kimiki hidoyat topadigan, hidoyat topganligining foydasi uning o'zi uchundir. Kimiki ozidikan, ozg'anligining ziyni uning o'zi uchundir. Bir odam yana bir odamning gunohini ustiga olmaydi. Payg'ambar avatmay turib, hech odamni jazolaganimiz yo'q. Biror shahar aholisini halok qilmoqchi bo'lsak, uningdagi davlatman odamlarni bizga itoat qilishga buyuramiz. Ular itoat qilmay, pisqi pasoat qiladi-da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halok qilamiz. Nuhdan keyin payg'ambarlarni inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Parvardigoring bandalarining gunohlarini to'liq bilib turishda, ko'rib turishda yetarlikdir. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlaganini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimiki oxiratni ko'zlaydigan va mu'min bo'lib, oxiratga loyiq amallarni qiladigan, mundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bularning va ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan berimiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'i qilinmaydi. Ularning ba'zisini ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texmi cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Allah boshqa ma'budni sherik qilmag'in. Unda qilsang, Allohning dargohida ayiblangan, Allohning yordamidan mahrum bo'lgan holda do'zaxda hamish qolasan. Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malollikni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagin. Ularni dushkalimigin. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoli mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyaliginidek ularga marhamat qilgin degan. Parvardigoringlar dilinglardikini obdan bilgichidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Allah
sizlarning xatoliginglarni kechiradi. Allah haqiqatan tavba qilib turg'uchilarni mag'firat qilg'uchidir. Tuqqanға, miskinga, ibn sabilga xayri sahovatdan haqqini bergin. Pul melingni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmag'in. Isrof qilg'uchilar haqiqatan shaytonlarning qarindoshlaridir. Shayton Parvardigoriga to'limu kufroni ne'mat qilgan edi. Agar sen Parvardigoringdan kutayotgan marhamat nozil bo'lgandan keyin ondan ularga xayri saxovat qilmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingda ularga beradigan bir narsa bo'lmasa, ularga chiroyli gap qilgin. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmag'in, ya'ni bexillik qilmag'in. Qo'lingni to'limu ichibmu atmagin, ya'ni isrof qilmag'in. Unda qilsang, pulsiz qilib malomatga pushaymonga qolasan. Shubhisizki, sening Parvardigoring xohlagan odamning rizqini keng qiladi. Xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Allah haqiqatan bandalarining ahvolini, manfaatini bilib turg'uchidir, ko'rib turg'uchidir. Kambag'allikdan qo'rqib, bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz berimiz. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Zinoga yaqinlashmanglar. Chunki u qabih ishdir, yomon yo'ldir. Nahaq odam o'ltirmanglar ki, Allah nahaq odam o'ltirishni harom qildi. Kimiki nahaq o'ltirildikan qotildan qisos elish, ya diyat elish, ya kechirim qilish huquqini o'ltirilguchining egisining qo'lida qildik. Egisi qisos elishda chekdan chiqib ketmasin, ya'ni qotildan g'ayrini o'ltirish ya uning a'zolarini kesish, bir odam uchun ikki odamni o'ltirish qatorliq ishlarni qilmasin. Nahaq o'ltirilguchining egisiga Allah haqiqatan madadkordir. Yetimning melini toki u balog'atga yetganga qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Ahdiga vafo qilinglar. Qiyomat kuni ahdi ustida, ya'ni ahdiga vafo qilgan qilmaganlik ustida albatta savol so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochliq qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchanglar va to'g'ri tarozida tortib beringlar. Bunda qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Oxiratliklar uchun texmi obdandir. Bilmaydigan narsanga agashma. Ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim dema. İnsan qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgi a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilinadi. Sen ziminda mag'rurona yurmagin. Hakavurlikdan oyg'ing bilan yerni teshib etalmaysan. Har qancha gidaygining bilan egizlikda tog'larga tanglashalmaysan. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir. Bular Parvardigoring sana vahiy qilgan hikmatlarning bir qismidir. Allohga boshqa ma'budni sherik qilmag'in. Bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlanasan. Acaba Allah sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizlari qilib olganmi? Haqiqatan sizlar cho'ng so'zni qilyapsizlar. Ularni ibrat olsun deb vaz nasihatni Qur'onda turli shaklda bayon qildik. Buning bilan ular
haqiqatdan teximi jiroqlashmoqda. Mushriklar aytgandek, Alloh bilan birga yana boshqa ilohlar bo'lgan taqdirda arish egisi Alloh ustidan g'alaba qilish uchun albatta yo'l izlagan bo'ladi. Alloh pokdir. Ularning bo'xton so'zlaridan yüksek darajada olidir. 7 osmon zimin va ulardagi mahluqotlar Allohni pok deb biladi. Koinotdagi qandoqligi narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madihlaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madihisini sezmaysizlar. Allah haqiqatan bandalarga halimidir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Tavba qilguvchilarni mag'firat qilguvchidir. Ey Muhammad, sen oxiratga ishonmaydigan mushriklarga Qur'onni o'qigan chig'ingda ular bilan sening orangda yoshurun pərdi paydo qildik. Qur'onni tushunmasin deb ularning dillarini pərdiladik. Ularning quloqlarini eg'ir qildik. Qur'onda yolg'iz Parvardigoringni tilga olsang, ular urkib qechib ketadi. Tilovatingga ularning nima uchun, ya'ni masxara uchun quloq soladiganligini biz obdan bilamiz. Ular qiroatingni ting'igan chog'larda sening to'g'rangda pichirlashudi. Ayni vaqtda zolimlar mu'minlarga sizlar faqat sehrlangan odamgila agishyapsizlar deydi. Ularning sening to'g'rangda birdam sehrgar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular mushundoq bo'xtonlarni chaplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi. Mushriklar biz quruq so'ngak va chirib to'pi bo'lib ketgandan keyin cho'qim qayta tirilib, yangidan odam bo'lamdiq deyishdi. Sizlar tosh yoki to'mir yoki hayotlikni tasavvur qilish texmi qiyin bo'lgan bir narsa bo'lib ketsanglarmi, Allah sizlarni tirildirdi. Ular bizni kim tirildirdi deydi. Sizlarni dastlabda yaratgan Allah tirildirdi degin. Ular sana başlarını lığıştıb, u qachon bo'ladi deyishidi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degin. Shu kunda Allah sizlarni chaqirdi. Sizlar uningga hamd aytib ijobat qilasizlar va dunyoda faqat ozg'ini turgandek o'ylaysizlar. Bandalarimizga aytqinki, ular yaxshi so'zlarni qilsin. Shubhisizki, shayton ularning orasida fitna qo'zg'aydi. Shayton insonga haqiqatan oshkora dushmandir. Allah sizlarni obdan biladi. Xolisa sizlarga rahim qiladi. Xolisa sizlarni azoblaydi. Seni ular, ya'ni kafirlarga hami qilib avatkinimiz yo'q. Parvardigoring osmonlardagi, zimindagi bandalarining ahvolini hammadan obdan biladi. Biz haqiqatan payg'ambarlarning ba'zisini ba'zisidan ustun qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Sizlar Allohni qo'yib Xudo deb o'ylaganlaringlarni chaqiringlar. Ularning qo'lidan sizlardan balani ko'tirib etishmi va uni boshqalarga yo'tkab qo'yishmi kelmaydi. Ular Allohni qo'yib iloh deb ibodat qiladiganlarning o'zlari ibodat orqali Parvardigorga yaqin bo'lishini tilaydi. Ularning orasida Parvardigorga yaqinroq bo'lg'ini ham ibodat orqali Allohga yaqin bo'lishni tilaydi.
Parvardigoringning rahmatini umid qilib, uning azobidan qo'rqidi. Parvardigoringning azobi haqiqatan saqlanishga tegishlidir. Allohga osiylik qilgan qandoq bir shahar bo'lmasin, uni biz qiyomat kunidan burun halok qilamiz yoki uni qattiq azoblaymiz. Bu Lavhul Mahfuzda tutilib ketgan hukmdir. Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizlarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgiriki ummatlarning mo'jizlarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Biz Samudga kishi to'gini ro'shan mo'jiza qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Biz mo'jizlarni faqat bandalarni qo'rqitish uchun avatimiz. O'z vaqtida biz sana Parvardigoringning haqiqatan kishilarning ahvolini to'liq biladiganligini aytdik. Biz sana Miraj kechisi osmon zimindagi ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum daraxtini faqat kishilar uchun sinoq qildik. Biz ularni, ya'ni mushriklarni qo'rqitamiz. Bizning qo'rqitishimiz ularning yo'lsizligini texmi kuchaytirdi. O'z vaqtida biz farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis, sen laydan yaratqanga sajda qilamdiman dedi. İblis, manga aytib bergina, sen mendan ustun qilgan odam mushumu? Agar manga qiyomatgacha muhlat berdigan bo'lsang, uning avlodining ozg'inisidan boshqasini ozdirib tüp yıldızdan qurtib etaman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman dedi. Allah iblisga aytdi: "Barg'in, sana muhlat berdim. Ulardan, ya'ni odam bolalaridan kimiki sana agishadigan jahannam sana va ularga berilgan to'liq jazodir. Ularning ichidan qo'zg'ata oladiganligi odamingni ovozing bilan, ya'ni gunohga chaqirishing bilan qo'zg'atqin. Otliq va piyoda qo'shuning bilan ularga hujum qilgin. Ularning mollariga va bolalarga sherik bo'lgin. Ularga yolg'on va'dalarni bergin. Shaytonning ularga bergan va'dasi faqat aldamchilikdir. Shubhisizki mening ixlosman bandalarim ustidan sen hukmronlik qilolmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Parvardigoringlar sizlarni fazilni, ya'ni fazildan bo'lgan rizqinglarni talab qilsin deb kemilarni sizlar uchun dengizda mangdirib berdi. U haqiqatan sizlarga nihoyat mehribondir. Sizlar dengizda birer ofatga yo'liqqan chig'inglarda insonlarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Alloh keladi. Ya'ni inson mundoq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Alloh sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman esan quruqlikqa chiqarganda yüz o'riysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab, avvalgi holatinglarga qaytib olasizlar. İnson kufrlik qilg'uchidir. Ya'ni Allohning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. Dengizda g'arq bo'lib ketishdan qutulguninglar bilan Allohning sizlarni yerga yutqizib etishidan yoki sizlarga osmondan tosh yog'dirib halok qilishidan, ondan sizlarni Allohning azobidan saqlaydigan hech homiy topolmasliginglardan qo'rqmamsizlar? Yoki Allohning sizlarni dengizda qayta qatnatqizib, dengizdagi chig'inglarda qor bo'ron chiqarib,
kufrlik qilganliginglar tufaylidan sizlarni g'arq qilib etishidin, ondan sizlarga bizdan o'ch elib berdigan hech ahadi topolmasliqinglardan qo'rqmamsizlar? Shak shubhisizki biz odam bolalarini hurmatlik qildik. Ularni quruqliqda uloqlarga mindirdik. Dengizda kemilarga chiqardik. Ularni sherin yemekliklar bilan rizqlandirdik. Ularni mahluqotlarimizning nurg'unidan ustun qildik. Biz hamma odamni ularning nomi amali bilan chaqirdigan kunni esingda tutqin. Nomi amali o'ng qo'lidan berilganlar o'zlarining nomi amalini o'qiydi. Ularga qilchi zulm qilinmaydi. Bu dunyoda dili ko'r bo'lgan odam oxiratdimi ko'r va texmi gumroh bo'ladi. Ular seni biz sana vahiy qilgan Qur'onga xiloflik qildirib, bizga Qur'ondan g'ayrini iftiro qildirishga tos qoldi. Ularning ko'nglidagidek qilganingda albatta ular seni o'zlariga do'st qilib oladi. Seni biz haqda turishga mustahkam qilmagan bo'lsak, ularga moyil bo'lib ketgili haqiqatan tos qolgan eding. Agar shunda qiladigan bo'lsang, albatta sana dunyo va oxiratda hassilab azob bergan bo'lardik. Ondan sen bizga qarshi yordam beradigan hech odam topolmayding. Yahudilar seni Madina zaminidan chiqarib etish uchun u yerda seni xotirjam turg'izmaslikka tos qoldi. Shundoq bo'lganda sen chiqib ketgandan keyin ular ozg'ini vaqt tura oladi. Ya'ni ozg'ini vaqtdan keyin halok bo'ladi. Bu sendan ilgari biz avatgan payg'ambarlarimizning tutgan yo'lidir. Ya'ni payg'ambarlarini orasidan haydab chiqargan har qanday ummatni halok qilish Allohning payg'ambarlari haqida tutgan yo'lidir. Tutgan yo'limizda o'zgarish topolmaysan. Ey Muhammad, kun qayrilgan vaqtdan tortib qorong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qig'in. Bandat namozini o'qig'in. Kunduzining va kechining farishtalari cho'qim bandat namozda hozir bo'ladi. Sana nafli ibodat bo'lishi uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga o'yg'ong'in. Ey Muhammad, Parvardigoringning seni madihlanadigan o'ringa, ya'ni büyük şafaat maqamiga turg'izishi muvaqqaqdir. Parvardigorim, meni qabramga o'ngishliq kirgizgin. Qabramdan o'ngishliq chiqargin. Manga dargohingdan haqqi yordam beradigan quvvat ato qilgin degin. Haqiqat, ya'ni islom keldi. Batil, ya'ni kufri yo'qoldi. Batil haqiqatan o'ngay yo'qoludi degin. Biz mu'minlarga, ya'ni ularning dillariga shifo va rahmat bo'ladigan Qur'on oyatlarini nozil qilamiz. Qur'on kofirlarga ziyondan boshqani ziyoda qilmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan ularning kufri texmi oshidi. İnsonga turli ne'matlarni bersak, Parvardigorining ibodatidan yuz o'riydi. Cho'ngchilik qilib Parvardigoridan jiroqlashadi. Uningga biror ko'ngilsizlik yetsa, Allohning rahmatidan mayuslanib ketadi. Har odam hidoyat va gumrohlikda o'z yo'li bo'yicha ish qiladi. Parvardigoringlar kimning to'g'ri yo'lda ekanligini obdan biladi. Ular sendan ruhning moyiti haqida so'rashidi. Ruhning moyitini Parvardigorim biladi degin.
sizlarga faqat ozg'ini ilm berilgan. Agar biz xohlasak, sana vahiy qilgan Qur'onni albatta dillardan va musablardan ko'tarib yetdik. Ondan uni asliga keltirishga bizga qarshi hech qanday homiy topolmayding. Faqat Parvardigoring rahmat qilish yuzsidan uni ko'tarib etmadi. Allohning marhamati sana haqiqatan cho'ng bo'ldi. Aytqinki, agar insonlar, jinlar bu Qur'onning o'qishini maydonga keltirish uchun yig'ilib, bir-biriga yordamlashgan taqdirdimi, uning o'qishini maydonga keltira olmaydi. Bu Qur'onda insonlar uchun turli masalalarni xilma-xil shaklda bayon qildik. Ro'shan paketlarning bo'lishiga qaramay, insonlarning to'lisi faqat haqiqatni inkor qiladi. Ular aytdi: "Toki sen bizga yer ostidan bir buloqni etildirib chiqarmoqcha, sana hargiz ishonmaymiz. Yoki sening xo'rmilik, tonliq va o'ttirisidan o'stanglar eqib turadigan bir beg'ing bo'lsin. Yoki sen aytgandek ustimizga osmonni parcha-parcha qilib tushirgin. Yoki payg'ambarligingga guvohchi qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin. Yoki sening oltindan uying bo'lsin. Yoki sen shoti bilan osmonga chiqqin. Toki Alloh tarafidan sening uning bandisi va payg'ambari ekanliging yozilgan biz o'qiy oladigan bir kitobni elib tushmagicha sening osmonga chiqqanligingga hargiz ishonmaymiz. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh pokdir. Men faqat bir payg'ambar insonman. Allohning izni bo'lmasa, hech odam biror mo'jiza keltira olmaydi. Ular, ya'ni mushriklarning o'zlariga hidoyat, ya'ni payg'ambar bilan Qur'on kelgan chaqda iymon etmasliklari, Alloh insonni payg'ambar qilib avatamdu deganliklari uchundir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, mubodo ziminda, ya'ni zimin ahlidek mengib yuradigan, o'ltiraqlashgan farishtalar bo'lsa edi, albatta ularga osmondan farishtani payg'ambar qilib tushirdik. Ey Muhammad, aytqinki, Alloh men bilan sizlarning oranglarda mening rostligimga guvoh bo'lishga yetarlikdir. Alloh haqiqatan bandalarining ahvolini bilib turg'uchidir, ko'rib turg'uchidir. Kimiki Alloh hidoyat qilgankan, u hidoyat topquchidir. Alloh gumroh qilgan odamga Allohdan boshqa azobdan qutuldiradigan hech yordamchilarni topolmaysan. Qiyomat kuni ularni dum yotqizib, so'ralgan ko'r, gacha, gaz holda yig'imiz. Ularning joyi jahannam bo'ladi. Jahannamning o'ti paslab qolsa, ularga o'tni texmo yalqinjitimiz. Ularning oyatlarimizni inkor qilganliklari va chirigan so'mak va to'piga aylanganimizdan keyin rastla qaytadan tirilib, yangidan odam bo'lamdiq deganliklari uchun ularga berilgan jazo ana shudir. Osmonlarni, zaminni yaratgan Allohning ularga o'xshash insonlarni yarata oladiganligini ular bilmamdi. Alloh ularning o'lishi va tirilishi uchun shak shubhasiz muayyan vaqt belgiladi. Kafirlar faqat kufrg'ila unaydi. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'linglarda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishdan qo'rqib, cho'qim bexillik qilatdinglar. Inson bexil keladi degin.
biz Musaga haqiqatan 9 ro'shan mo'jiza ato qildik. Musa Fir'avnga va uning qavmiga kelgan chaqda biz Musaga ulardan İsrail avlodini qo'yib etishni so'rag'in dedik. Fir'avn uningga: "Ey Musa, seni men cho'qim jadu qilingan deb o'ylayman" dedi. Musa: "Ey Fir'avn, bular ya'ni 9 mo'jizani faqat osmonlarning va zaminning parvardigori mening rostligimni isbotlaydigan dalil qilib nozil qilganligini sen garchi tilingda iqror qilmasangmi, dilingda albatta obdan bilasan. Men seni ey Fir'avn haqiqatan halok bo'ludi deb o'ylayman" dedi. Fir'avn ularni Misr zaminidan chiqarib etmoqchi bo'ldi. Biz Fir'avnni va uning bilan birga bo'lganlarni hammasini dengizga g'arq qilib etdik. Fir'avnni g'arq qilib etgandan keyin biz İsrail avlodiga Misr zaminida turinglar. Oxirat va'dasi, ya'ni qiyomat kelgan chaqda sizlarni qabranglardan mahshargohga kofirlar bilan mo'minlarni aralash elib kelimiz dedik. Qur'onni biz haqiqat asosida nozil qildik. Qur'onmu haqiqatni o'z ichiga olgan holda nozil bo'ldi. Seni biz faqat xush xabar berguchi, ogohlantirguchi qilib avatdik. Qur'onni kishilarga doni o'qib berishing uchun uni bo'lib nozil qildik. Uni tadrijiy nozil qildik. Qur'onga ishoninglar yoki ishonmanglar mayli. Chunki ishonishinglar uningga kamolat, ishonmaslikinglar uningga nuqson elib kelmaydi degin. Shubhisizki Qur'on nozil bo'lishdan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chaqlarda ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz pokdir. Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlanadi deydi. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmi tazarru qiladi. Allah deb atsanglarmı bo'ladi. Rahman deb atsanglarmı bo'ladi. Qaysisini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degin. Namozingda qiroatni mushriklar anglab qilib sana aziyat yetkazmasligi uchun yuqori ovoz bilanmi o'qimag'in. Müminler anlamay qalmasligi uchun past ovoz bilanmi o'qimag'in. Ularning orasida o'ttir yo'l tutqin. Aytqinki, jimi hamdu sana balisi bo'lishdan pok bo'lgan, saltanatida sheriki bo'lmagan, xorliqdan qutulish uchun do'stga muhtoj bo'lmagan, ya'ni xor bo'lmagan, yordamchiga muhtoj bo'lmagan Allohga xosdir. Allohni mukammal ravishda ulug'lig'in. Avlod ovozliq asarlari. Sura Kehf 110 oyat. Makkada nozil bo'lgan. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jimi hamdu sana Allohga xosdirki, Allah insonlarni o'z tarafidan bo'lgan qattiq azobdan ogohlantirish, yaxshi amallarni qilgan mu'minlarga obdan mukofot, ya'ni jannat beradiganligi bilan xush xabar berish uchun bandasi, ya'ni payg'ambari
Muhammadga to'g'ri hech qanday qing'irliq, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nozil qildi. Ular, ya'ni yaxshi amallarni qilgan mu'minlar jannatda mangu qoladi. Allohning balisi bor degichilarni ogohlantirdi. Ular va ularning ota-bovlari bu bo'htonlarda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ularning eg'izlaridan chiqqan so'z nima degan cho'ng. Ular faqat yolg'onni aytadi. Agar ular Qur'onga iymon etmasa, afsuslanib, ularning iymondan yuz o'rganligidan o'zingni halok qilib etishing mumkin. İnsanlarning qaysilarining amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun biz haqiqatan yer yuzidagi shaylarning hammasini yer yuzining zinnati qildik. Biz cho'qim yer yuzidagi dal-daraxt, tog' va bino qatorliq narsalarning hammasini yo'q qilib, yer yuzini tüp-tüz bayavonga aylantiramiz. Ashabul Kahfni va Raqim, ya'ni Ashabul Kahfning ismlari yozilgan taxtini bizning qudratimizni ko'rsatib beradigan alomatlarimiz ichidagi eng qiziqi deb qardingmi? O'z vaqtida bir qancha yigit g'orni panoh joy qilib oldi. Ular Parvardigorimiz bizga rahmat xazinalaringdan ato qilgin. Bizning ishlarimizni tuzab, bizni hidoyat topquchilardan qilgin dedi. Ularni biz g'orda uzun yillar uxlatib qo'ydik. Ondan ikki guruh, ya'ni Ashabul Kahf ichidagi qanchalik uxlaganliklari haqida ixtilof qilishgan ikki guruhdan qaysisining g'orda qanchalik uzoq turishganliklarini inchki hisoblaydiganligini sinash uchun ularni o'yg'atdik. Biz sana ularning hikoyasini rosti bilan aytib beramiz. Ular haqiqatan Parvardigorga iymon etgan, biz hidoyatni ziyoda qilgan yigitlardir. Ularning dillarini, ya'ni irodasini mustahkam qildik. O'z vaqtida ular imonsiz zolim podshoh oldida dast turib aytdi. Bizning Parvardigorimiz osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Biz uni qo'yib, hargizmi boshqa ilohga ibodat qilmaymiz. Agar biz Allohning sheriki ba deydigan bo'lsak, bu chaqda haqiqatdan to'limu ijroqlashgan bo'lamiz. Bizning qavmimiz Allohni qo'yib, butlarni iloh qilib oldi. Ular o'zlarining ilohlarga ibodat qilishga tegishli ekanligiga nimishqa aniq dalil keltirmaydi. Allohga yolg'onni chaplagan odamdanmi zolim kim bor? Ey yigitlar, sizlar ulardan va ularning Allohdan boshqa ibodat qiladigan butlardan ayrilgan ekansizlar. G'orni panoh joy qilinglar. Parvardigoringlar sizlarga keng rahmat qiladi. Allah sizlarning ishlaringlarni osonlashtirib berdi. Kun chiqqan chaqda ularning g'orning o'ng tarafiga o'tib ketganligini, kun potgan chaqda ularning g'orning shimol tarafiga o'tib ketganligini ko'rsan. Ya'ni g'orning ishki shimol tarafda bo'lganlikdan kunning nuri g'orning ikki tarafiga tushib turdi. Allah ularni hurmatlaganlikdan kun chiqqandimi, potqandimi uning nuri ularning ustiga tushmaydi. Ular bo'lsa g'orning o'ttirsidagi
boşluqdadır. Bu Allah'ның qudretini ko'rsatib berdigan alomatlardandir. Kimiki Allah hidoyat qiladigan, u haqiqiy hidoyat topquchidir. Kimniki qilgan yomon amali tufaylidan Allah ozdirdikan, uningga yo'l ko'rsatguchi do'stini hargizmi topolmaysan. Mubodo ularni ko'rdigan bo'lsang, ko'zlarining ochiqligi va o'rilib turdiganligidan ularni o'yg'oq deb o'ylaysan. Halbuki ular uyqudadir. Ularni biz o'ng va sol tarafga o'rib turamiz. Ularning ishti g'arning bo'sog'isiga ikki putini so'zib yotadi. Agar ularni ko'rdigan bo'lsang, albatta ulardan qattiq qo'rqib, yuz o'rib, cho'qim qochgan bo'latding. Ularni uxlatganimizdek g'arda qanchalik turganliklarini o'zaro so'rashsin deb, o'limga o'xshash uzoq uyqudan ularni o'yg'atdik. Ularning biri bu g'arda qancha uzoq turdinglar dedi. Ular bir kun yoki bir kundunmi oz turdik deyishdi. Ularning ba'zisi dediki, qancha uzoq turganliklarini Parvardigoringlar obdan biladi. Buni surishtirishning foydasi yo'q. Biz hozir och. Biringlarni buyuringlar. Bu tangilarni shaharga elib berib, kimning tomiqi eng pokiz bo'lsa, uningdan sizlarga setib elib kelsin. U shaharga kirishda va tomoq setib olishda ehtiyot qilsin. Sizlarni hech kishiga to'ydirmasin. Agar shahardagi kishilar sizlarni tutib olsa, sizlarni chalma-kesak qilib o'ldirdi. Yoki sizlarni o'zlarining diniga kirishga majburlaydi. Mundaqda hargizmi maqsadinglarga erishalmaysizlar. Ularni uxlatib o'yg'atganimizdek, kishilarga Allohning qayta tirildirish to'g'risidagi va'dasining haqligini va qiyomatning bo'ladiganligida shak shubha yo'q ekanligini bildirish uchun kishilarni ularning ahvolidan xabardor qildik. O'z vaqtida ular Ashabul Kahf qabzi ruh qilingandan keyin Ashabul Kahfning ishi ustida datalash qilishdi. Ba'zi kishilar ularning yeniga hech kishining kirmasligi uchun Ashabul Kahfning atrofiga, ya'ni g'orning ishkiga bir tom etinglar dedi. Allah Ashabul Kahfning ahvolini hammadan obdan biladi. Gepi o'tadigan boshqalar, ya'ni podshoh va shahar kattiboshlari g'orning atrofiga, ya'ni g'orning ishki oldiga albatta bir masjid salayli dedi. Ular, ya'ni payg'ambar alayhissalomning zamonidagi nasoralar, ular, ya'ni Ashabul Kahf 3 bo'lib, 4-inchisi ularning ishtidir deydi. Ba'zilar ular 5 bo'lib, 6-inchisi ularning ishtidir deydi. Bu butunlay asossiz qarsiga aytilgan so'zdir. Yana ba'zilar ular 7 bo'lib, 8-inchisi ularning ishtidir deydi. Aytqinki, ularning sonini Parvardigorim obdan biladi. Undan boshqa ozg'ini kishilar biladi. Ular to'g'risida nasoralar bilan faqat yuzagina munozirlashgan. Ya'ni bu haqda munozirlashuvchilarni tasdiqmi qilmaydigan, yolg'ong'imi chiqarmaydigan darajada munozirlashgan. Ularning hech biridan Ashabul Kahf qissasini so'ramag'in. Sen
birər işni qılmaqçı bolsang, əti o işni çoqum qılıman demay, Xudo xolisa degan so'zni qo'shib degin. Ya'ni Xudo xolisa qilman degin. Xudo xolisa degan so'zni unutib qolsang, Parvardigoringni tilga olg'in. Ya'ni Xudo xolisani esingga kelganda aytqin. Hamda Parvardigorimning meni buningdanmi yaqin to'g'ri yo'lga boshlashini, ya'ni dinim, dunyoyimda meni eng tuzuk ishlarga muvaffaq qilishini umid qilaman degin. Ular o'z g'orida 309 yil turdi. Aytqinki, ularning turgan vaqtini Allah obdan biladi. Osmonlardagi, zimindagi g'ayibni bilish Allohga xosdir. Allah'ның ko'rishi nima degan mukammal. Allah'ның anglashi nima degan mukammal. Ularga Allah'tan bo'lak hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Allah o'z hukmida hech kishini sherik qilmaydi. Ey Muhammad, sen Parvardigoringning kitobidan sana vahiy qilinganni o'qig'in. Allah'ның sözlerini hiç kişi özgertelmeydi. Sen hergizmi Allah'tan bölek ilticagah tapalmaysan. Sen Parvardigarının razılıkını tilep, ettigen akşamda onunğa ibadet kılıdığanlar, yani aciz, kembegal musulmanlar bilen sevirçan bolgan halda billi bolğun. Hayati dünyanın zibu zinetini, yani müşriklarının çoğlarının söhbetini dep, ularni közge ilmay kalmağın. Biz dilini zikrimizden gafleti kaldırgan, nefsi xahişiga ägeşken, işi haddidin aşkan adamның sözüge ägeşmegin. Ey Muhammed, bu haq, Kur'an, Parvardigoringlar tarafidan nozil bo'ladi. Xolgan odam iymon etsin. Xolgan odam kofir bo'lsin degin. Biz haqiqatan kofirlar uchun tutun pardalari ularni o'rib oladigan o'tni tayyorladik. Ular tashnolikdan suv talab qilsa, ularga madan eritmasiga o'xshash yüzlerini köydürüp etadigan nahayeti kızık su berildi. Bu nimi degen yaman şarap. Cehennem nimi degen yaman joy. İman etkan ve yaxşı amellerini kılganlarga keladigan bolsak, biz ularning qilgan yaxşı amellerinin savabını hakikaten yo'qqa chiqarib etmaymiz. Ani shular ostidan o'stanglar eqib turdigan, ular doim turdigan jannatlardan bahramon bo'ladi. Jannatda ular oltin bileziklarni soladi. Nipiz va qelin yipakdan ishlangan yeşil kiyimlarni kiydi. Oltin va esil raxtlar bilan qoplangan taxtlarga yo'linib o'ltirdi. Bu nimi degan yaxshi mukofot. Jannat nimi degan go'zal joy. Ular, ya'ni kambag'allarni yeningdan qo'g'lib etishni talab qilgan kofirlarga mundaq biri mu'min, biri kofir bo'lgan ikki odamni misol qilib keltirgin. Ularning biriga, ya'ni kofirga biz atrofi xo'rmizorlik, ikki bog'ning o'ttirisi ekinzorlik bo'lgan talliq ikki bog' ato qildik. Her ikkilisi kam kutsiz, to'liq meyve berdigan bog'lar bo'lib, ularning orasidan eqib turdigan o'stangni barpo qildik. U, ya'ni bog' egisi nurg'un mol-mulkka ega edi. U birodarga faxrlanib,
men senden boy. Odamlarim, ya'ni xizmatchilarim, bolalarim, yordamchilarim seningdan ko'p dedi. U mo'min birodarini yetilab beg'iga kirib, kufrlik qilish bilan o'ziga zulm qilgan holda aytdi. Bu bog' mangu yo'qolmaydi deb o'ylayman. Shuningdek, qiyomat bo'lmaydi deb o'ylayman. Agar men Parvardigorimga qaytarilgandimi, ya'ni qiyomat bo'lgandimi, albatta bu bog'dan yaxshiroq joyni topaman. Uningga mo'min birodarlari munozirlashgan holda aytdi. Seni aslida tuproqdan, ondan obimanidan yaratib, ondan seni ravurus inson qilgan zotni inkor qilamsan. Lekin men Parvardigorim bo'lgan u Allohni e'tirof qilaman. Parvardigorimga hech ahadini sherik keltirmayman. Sen beg'inga kirgan chig'ingda Allohning xolig'ini bo'lud. Allohning yordami bo'lmasa, qo'limdan hech ish kelmaydi desangchu. Sening qarshingcha mening melim va avlodim seninkidan oz bo'lsimi? Umidki Parvardigorim manga sening beg'ingdan yaxshiroq narsa ato qilg'ay. Beg'inga osmondan bir ofat yuzlandirish bilan beg'ing tüp-tüz qaqas yerga aylanib qolg'ay. Yoki uning suyi singib ketib, uni izdash, ya'ni asliga keltirish sening qo'lingdan kelmaydi. Uning meyvelari, ya'ni beg'i vayron bo'ldi. Kelining bidishlari yerga yiqildi. U boqqa sarf qilgan chiqimlarga hasrat chekib, ikki olqinini uvlig'ili turdi. Hamda u, men Parvardigorimga hech ahadini sherik keltirmasamchu dedi. Uningga Allohdan boshqa yordam qiladigan, ya'ni uningdan bu baloni dapi qiladigan hech jama bo'lmadi. O'zigimu o'zi yordam qilolmadi. Ya'ni baloni o'zidan dapi qilolmadi. Bu yerda, ya'ni mundoq holatda madadkor bo'lish faqat barhaq Allohga xosdir. Allah o'ziga iymon etuvchilarga dunyo va oxiratda yaxshi mukofot berguchidir. Uningga yo'langan va uni umid qilganlarning oqibatini yaxshi qilguchidir. Ey Muhammad, ularga, ya'ni kishilarga dunyo tirikchiligi haqida mundoq misolni keltirgin. U shuningga o'xshaydi-ki, biz osmondan yomg'ir yog'dirdik. Shu suv bilan zaminning o'simliklari bir-biriga chirmishib buluq o'sdi. Keyin u qurib to'kildi. Shamollar uni taraf-tarafga uchirib ketdi. Allah har narsaga qodirdir. Mallar va bolalar dunyo tirikchiligining zinnatidir. Baqi qoladigan yaxshi amallarning savobi Parvardigoringning nazarida texmi yaxshidir. Umid texmi cho'ngdir. U kunda, ya'ni qiyomat kunida biz tog'larni yo'q qilamiz. Zaminni ochiq, tüp-tüz ko'rsan. Ya'ni uni to'sib turadigan tog', daraxt, binolar bo'lmaydi. Ularni, ya'ni insonlarni mahshargohga yig'imiz. Ulardan bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Ular, ya'ni jimi xaloyiq sap-sap bo'lishib, Parvardigoringga to'g'rilanadi. Kafirlarga, sizlar bizning oldimizga sizlarni dastlabda qandoq yaratgan bo'lsak, shu holatda
malsız, balısız, yalang'och keldinglar. Balki sizlarga va'da qilingan chog'ni bekitmaydi deb o'ylagansizlar. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish, jazoga tortilish yo'q deb o'ylagansizlar deymiz. Kishilarning nomi amali o'ttirg'i qo'yiladi. Gunohkorlarning uningdagi xotirlardan qo'rqqanligini ko'rsan, ular voy bizga bu nomi amalga cho'ng kichik gunohning hammasi xotirlanibdi deydi. Ular qilgan atganlarining hammasining nomi amaliga xotirlanganligini ko'rdi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. O'z vaqtida biz farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis jinlardan edi. Shunga u Parvardigorining itoatidan chiqdi. Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar. Halbuki ular sizlarga dushmandir. İblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon. Ular, ya'ni shaytonlarga osmonlarning va zaminning yaratilishini, ularning o'zlarining yaratilishini ko'rsatganim yo'q. Ya'ni mazkurlarni xalq etgan chig'imda ularni hozir qilganim yo'q. Kishilarni ozdirg'uchilarni yordamchi qilib yo'q. Shu kunda Alloh ularga aytadi: sizlar mening sheriklarim deb o'ylaganinglarni chaqiringlar. Ular chaqirdi, lekin ularning sheriklari ijobat qilmaydi. Biz ularning orasida ular o'talmaydigan halokatlik joyni paydo qildik. Gunohkorlar do'zaxni ko'rib, uningga kiradiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Bu Qur'onda insonlarga turli misollarni bayon qildik. İnson ko'p datalash qiladi. Ya'ni ko'p jidallashish insonning tabiatidir. İnsanlarga hidoyat kelgan chaqda ularning iymon etmasliklari va Parvardigoridan mag'firat talab qilmasliklari faqat Allohning burunqilarga tutgan yo'lini, ya'ni halok qilishini kutadiganliklari yoki o'zlariga keladigan azobni ko'zlari bilan ko'rishni kutadiganliklari uchundir. Biz payg'ambarlarni faqat iymon etquchilarga xush xabar berguchi, osiylik qilguchilarni ogohlantirguchi qilib avatimiz. Kafirlar payg'ambarlar elib kelgan haqiqatni yo'qqa chiqarish uchun behuda so'zlarni qilib munozirlashidi. Ular mening oyatlarimni va ularga berilgan ogohlantirishlarni masxira, ya'ni o'yinchoq qilib oldi. Parvardigorining oyatlari bilan pand nasihat qilingan, u oyatlardan yuz o'rgan va o'zining qilgan gunohlarini unutgan kishidanmi zolim kishi bormi? Shubhisizki biz ularning dillariga Qur'onni tushunishga to'sqinlik qiladigan perdelarni tortdik. Quloqlarini eg'ir qildik. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsang, ular hargiz hidoyat topmaydi. Ya'ni ularni iymonga, Qur'onga da'vat qilsang, ular da'vatingni hargiz qabul qilmaydi. Parvardigoring nihoyatda mag'firat qilguchidir va rahim qilguchidir. Agar Alloh ularni qilmishiga qarab jazolaydigan bo'lsa, albatta ularga qilinadigan azobni tezlatgan bo'ladi.
lekin ularga belgilangan bir vaqt bor. U vaqt kelganda ular Allohdan bo'lak hech panogoh topolmaydi. Shu shaharlarning aholilari, ya'ni Hud, Salih, Lut, Shuayb payg'ambarlarning qavmlariga o'xshash o'tganki ummatlar zulm qilganliklari uchun ularni halok qildik. Ularning halok bo'lishiga muayyan vaqtni belgiladik. O'z vaqtida Musa yosh xodimiga, ya'ni Yushay ibn Nunga ikki daryoning qo'shiladigan joyiga yetmagicha minishimni to'xtatmayman. Shu joyga yetganga qadar uzoqcha miniverman dedi. Ular ikki daryoning qo'shiladigan joyiga yetib borganda beliqni unutib qoldi. Beliq daryoga yo'l elib kirib ketdi. Ular ikki daryoning qo'shiladigan joyidan o'tganda Musa yosh xodimiga atiganlik tamoqimizni elib kelgin. Bu safarimizda haqiqatan charchab ketdik dedi. Yosh xodim, biz cho'ng tosh ostida aram elayotganda yuz bergan ishdan, ya'ni pishirilgan beliqning tirilib sevatdan sakrab chiqib daryoga kirib ketganligidan iborat qiziq ishdan xabaring bormi? Men rostla beliqni unutibdiman. Beliqning ajoyib voqeasini sana aytishni faqat shayton menga unutuldiribdi. Beliq daryoga ajoyib yo'l olgan edi dedi. Musa, bizning izlaydiganimiz dal mushi edi dedi-da, ikkisi kelgan izi bo'yicha keyniga yenishdi. U ikkisi beliqni unutgan cho'ng toshning yenida bizning bandilarimizdan cho'ng marhamatimizga erishgan va bizning o'zimizga xos ilmimizni, ya'ni ilmi g'ayibni biz bildirgan bir bandini, ya'ni Xizr alayhissalomni uchratdi. Musa uningga: "Alloh sana bildirgan to'g'ri ilmni menga o'gitishing uchun sana agishaymi? Ya'ni suhbatingda bo'laymi?" dedi. U aytdi: "Sen men bilan birga bo'lishqa sabr toqat qilib turolmaysan. Sen cho'nqur tonib yetmagan, ya'ni qaramoqqa yomon, ammo mohiyatini sen tushunmagan ishqa qandoqmi sabr toqat qilib tura olaysan?" Musa aytdi: "Alloh xolisa meni sabr qilg'uchi ko'rsan. Sening buyruqingga xiloflik qilmayman." Xizr aytdi: "Agar sen menga agashsang, yo'liqqan ish to'g'risida men uni sana so'zlab bergicha uningdan so'rama. Ya'ni o'zim so'zlab bermagicha qilgan ishlarimdan so'rama." Shuning bilan u ikkisi birlikda minib kelib bir kemiga chiqishdi. Xizr kemini teshivatdi. Ya'ni kemining bir taxtasini sug'urvatdi. Musa uningga: "Kemidikilarni g'arq bo'lib ketsin deb kemini tashdingmi? Sen haqiqatan qo'rqinchli cho'ng bir ishni qilding" dedi. Xizr: "Sen haqiqatan men bilan birga bo'lishqa sabr toqat qilib turolmaysan demedimmi?" dedi. Musa aytdi: "Ahdini unutib qolganligimga meni ayblama. Sen bilan birga bo'lishqa meni qiyin holga tushirib qo'yma." U ikkisi yana birlikda mangdi. Ular bir balani uchratdi. Xizr uni o'ltirib qo'ydi. Musa: "Sen bir begunoh jonni nahaq o'ltirding. Sen haqiqatan
yovuz ishni qilding dedi.